U vodiydagilarning hammasi uxlamaydigan qasrni bilar edi. Uning eshiklari bir necha o'n yillar davomida ochiq bo'lib, havo tinch bo'lganda ham yumshoq tebranardi. Ularning aytishicha, shamol unga hech qachon tegmagan, eshik faqat ichkaridagi biror narsa shunday bo'lishni xohlagani uchun qimirlagan. Mahalliy aholi quyosh botganidan keyin tepalikdan qochadi, lekin ba'zida uning dars ketgan derazalarida kimdir sezishini kutayotgan kozlar kabi chiroqlar porlab turardi. Bolalar qorong'i tushgandan keyin hech qachon darvozaga to'g'ridan-to'g'ri qaramasliklari haqida ogohlantirildi. Ammo bir kechada notanish kishi shunday qildi. Uning ismi Rahim edi. Eski yo'l yonida mototsikli buzilib, yo'lidan adashgan sarson. Xaritada o'sha tepalikda hech narsa ko'rinmasdi, lekin oy baland ko'tarilgach, daraxtlar ustida ko'tarilgan, ulkan va jimjit, darvozasi yarim ochiq, tunni tuman qo'zg'atayotgan haveli siluetini ko'rdi. Ichkaridan kimdir uning ismini pichirlagandek og'ziga tortdi. Darvozaga yetganida ilgaklardan tovush chiqmadi. Hovlidan eski chang va yasemin hidi kelardi. Bu hid bunchalik oylik yillar davomida omon qolmasligi kerak edi. Yuqori qavatdagi bitta oynadan tashqari hamma derazalar qora mato bilan qoplangan. Bu yerda sham yorilgan oynaga qarshi miltillagandi. U o'ziga o'zi bu yerda kimdir yashaydi, balki qarovchi bo'lsa kerak, dedi. Lekin uy ichi bo'sh edi, go'yo uning devorlari quloq solayotgandek. Yo'lakdan zaif gongirlash, tushunib bo'lmaydigan darajada eski narsani kuylayotgan ayolning ovozi keldi. U chaqirdi, "Salom. Bu yerda kimdir bormi?" Echo o'z ovozi bilan javob berdi, go'yo uni masxara qilgandek, vaqtga to'g'ri keldi. Havo qalinlashdi, namlik og'irlashdi, lekin u peshonasini artganda qo'li muzlab ketdi. U oldinda oyoq izlarini ko'rdi, katta zinapoyaga olib boradigan yalang'och, nam izlar. Gongirlash to'xtadi. Uning atrofida tovushdan ham balandroq jimlik hukm surdi. Keyin zinapoyaning tepasidan avval shirin, keyin shisha singandek o'tkir mayin kulgi to'kildi. Rahimning yuragi qovurgasiga tegdi, lekin qiziqish uni yuqoriga tortdi. Uning ostidagi zinapoyalar xuddi oldingi har bir buzuvchini eslayotgandek ingrab yubordi. Qonish joyida yo'lak cheksiz cho'zilgan, ko'zlari namlikdan porlab turgan portretlar bilan qoplangan. U xira oynada o'z aksini ko'rdi va qotib qoldi, chunki oyna ichidagi odam u bilan muzlamadi. Ko'zgu yurar, xiyol jilmayib, o'girilib orqasiga qaragunicha, og'zidan Rahim eshitmaydigan so'zlarni hosil qildi. Ko'zgu ortidagi sham yorug'i xiralashib birdan zulmatda turdi. Uning quloqiga pichirladi, "Siz eshikni ochiq topdingiz." U aylanib ketdi. Atrofida, u yerda hech kim, faqat Yaseminning zaif atirlari. Yaqin atrofda sekin va ataylab eshik gijirladi. U unga qarab yurdi, taxtalar nafas olayotgan g'oshdek egilardi. Ustidagi xona keng edi, shift soyada qolib ketdi. Ortada kashtadozlik bilan qoplangan stol va uning ustida bir choy piyola yarmigacha tinch, qorong'i suyuqlik bilan to'ldirilgan edi. Kosaning ro'parasida oppoq, orqasiga o'girilib, sochlari polga tegadigan darajada uzun ayol o'tirardi. U ohista tebranib, ilgari eshitgan ohangni xirilladi. "Kechirasiz", dedi u titroq ovoz bilan, "men aralashmoqchi emas edim." U chayqalishni to'xtatdi. Havo tinchlandi. Keyin u pichirladi, "Hech kim hech qachon xohlamaydi." Uning boshi bir oz o'girildi. Butun yo'lda emas, faqat tirik bo'lish uchun juda oqarib ketgan yonoqning chetini ko'rish uchun yetarli. "Iltimos", deb goldiradi u, "ortingdan eshikni yoping." U o'ylamasdan orqasiga qaradi va u kirgan eshik allaqachon g'oyib bo'lganini tushundi. Devor silliq, buzilmagan edi. U orqaga qaytdi, nafasi sovuq havoda ko'rinib turardi. Ayol o'rnidan turdi. Uning oyoqlari tovush chiqarmadi, lekin pol taxtalari ko'rinmas og'irlik ostida egilib qoldi. "Eshik nega ochiq qolayotganini bilasizmi?" so'radi u ohista. "Chunki u yopilgach, uy uni qo'riqlash uchun yangi odamni tanlash kerak." Sham yorug'ligi shib ketdi, soyalar suvdagi siyoh kabi devorlarga o'rmaladi. Rahim yugurmoqchi bo'ldi, lekin koridor burilib, yana o'sha xonaga kirib ketdi. Ayol endi eng chekkada turardi. Uning ko'zlari sham alangasini aks ettiruvchi ikkita bosh quduq edi. "Siz kirdingiz", deb pichirladi u, "shuning uchun qolishingiz kerak." Devordagi har bir portret ham pichirlay boshladi. Yuzlab ovozlar bitta so'zsiz nolaga birlashdi. U mushtlarini devorga urdi, lekin gipsi yumshoq, nam loydek suv berib turardi. Barmoqlar, sovuq, ko'rinmas, devor ichidan bilaklarini ushlab tortdi.
U qichqirdi va uy xo'rsinib javob berdi, deyarli yengil tortdi. Tashqarida nihoyat shamol ko'tarildi. Vodiydagi qishloq aholisi buni eshitib, derazalarni qattiqroq yopdi, duolar oqishdi. Ularning aytishicha, Haveli o'sha kechada nihoyat qoniqqan jonzot kabi boshqacha nafas olgan. Ertasi kuni ertalab eshik hali ham ochiq edi, lekin ostona yaqinidagi chang yangi oyoq izlarini olib kirdi va hech kim chiqmadi. Hech kim tepalikka chiqishga jur'at eta olmadi. Shu bilan birga otib ketayotganlar qasam ichdilar. Ular yuqori qavatdan o'sha iltijoni qayta-qayta takrorlayotgan erkak ovozini eshitdilar. Iltimos, eshikni yoping.